Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, hurmatli muxlislar. Efirda Oydin hayot live talk show'si. Assalomu alaykum azizlar. Bugun boshlangan kuningiz ham go'zal, barokatli, faizli va go'zal voqealarga boy bo'lsin va o'ylagan barcha niyatlarimiz o'z amalga oshib, bizni natijalar bilan quvontirsin deymiz. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Demak, mavzu yuzasidan savollar tug'iladigan bo'lsa, 71 214 17 79 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. 99 487 20 27 Telegram manzilimiz ham sizning xizmatingizda. Yozma ravishda savollaringiz, takliflaringiz, fikr mulohazalaringizni yozib qoldiring. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizni ham kuzatib borishni unutmang. Ayni daqiqalardan boshlab Facebook ijtimoiy tarmoq orqali bizni to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilib kuzatishingiz mumkin. Radio muxlislarimiz esa o'zingiz bilgan FM 103.1 radio to'lqinlarini o'zingizga sozlab olishingiz mumkin. Demak, barcha-barchaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi dasturimizni boshladik. Azizlar, bugungi dasturimizni, bugungi sahifalarimizning qisqacha anonsi bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Bugungi ilk sahifamiz minerallar guruhiga kiruvchi ruh va uning salomatligimizdagi ahamiyati haqida bo'ladi. Bodom suti haqida eshitganmisiz? Uning foydali jihatlarinichi? Dasturimizda bu borada ma'lumotlar olamiz va bodom sutini tayyorlashni o'rganib olamiz. 21-oktyabr O'zbek tili bayrami kuni va biz dasturlarimizda ona tilimizning sofligini ta'minlash va uni rivojlantirish borasida suhbatlar uyushtirishni rejalashtirib qo'yganmiz. Bugun Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universiteti professori, filologiya fanlari doktori Zulxumor Xolmonova bilan aynan mana shu mavzu haqida suhbatlashamiz. Azizlar, mana qisqacha anons bilan ham tanishdingiz. O'ylaymizki, biz tayyorlagan mavzular siz uchun ham juda ham qiziqarli. Demak, bizni kuzatishda davom eting va tavsiyalarni o'z hayotingizga tatbiq eting. Albatta, hozir esa O'zbekiston teleradio kanalida e'lonlar vaqti. Undan so'ng biz sahifalarimizni boshlaymiz. Demak, bizdan uzoqlashmang. Hozir navbat e'lonlarga. Qadrli muxlislar, tomosha qilayotganingiz va tinglayotganingiz Oydin hayot live dasturi. Biz jonli efirdamiz va dasturda davom etamiz. Sog'lom insongina hayotning barcha ne'matlaridan borligicha bahramand bo'lish imkoniyatiga ega. Shunday ekan, salomatlikni asrash va unga ziyon yetkazmaslik har birimizning burchimiz aslida. Oydin hayot live dasturi ijodkorlari mana shu yo'lda sizga hamrohlik qilishda davom etamiz. Albatta, dasturimiz avvalda aytib o'tganimizdek, biz ilk sahifamizda minerallar guruhiga kiruvchi ruhning salomatligimizdagi ahamiyati haqida suhbatlashamiz va bu borada bizga doimiy ekspertimiz shifokor va valiolog Baxtinsa Azimboyeva yordam beradilar. Assalomu alaykum Baxtinsa opa. Studiyaga xush kelibsiz. Yaxshi, rahmat. Baxtinsa, xush kelibsiz. Keling, suhbatimiz avvalida teletomoshabinlarimiz uchun ruh aslida qanday mineral va uning ahamiyati haqida to'xtalib o'tsangiz. Albatta, bugungi kunda ruh ko'pchilik tanib qoldi deb o'ylayman, lekin ko'pchilik buni sink deb tanib qolishdi. Aslida ruh bizani o'zimizda tilimizda ruh hisoblanadi va organizmni mikroelementlardan biri bo'lgan metall hisoblanadi. Bizani organizmga ham metallga o'xshagan mikroelementlar kerak, masalan misga o'xshagan. Bu ham ruh ham xuddi shunday, lekin ruhning o'rni har birta mikroelementlarga o'rni borday, buni ham o'rni ahamiyati juda ham katta, chunki organizmda eng bizani organizm baquvvat qilib ushlab turadigan sistema bu gormonal fonimiz hisoblanadi va ana shu gormonlarimizni ishlab chiqarganimizda, ayniqsa bu erkaklarimizga bugungi bu mavzumiz juda ham qiziq bo'ladi, chunki mana bugungi kundagi mana shu gormonlarni testosteron gormonini ishlab chiqarishda ruhning o'rni juda ham katta. Shuningdek, mana shu ayol mana shu hujayralarining tuxum hujayralari va spermatozoidlarni ishlab chiqarishda ham ruhning roli juda ham katta. Agar shu ruhning organizmda yetarli bo'lmasligi ayni mana shunday gormonal o'zgarishlar, masalan ayollarda bugungi kunda klimaks deb ko'pchiligi terlab ketyapman, nafasim yoki kayfiyati buzilib qoladi, bir ko'tarilib qoladi, bir kayfiyati buzilib qoladi, shunaqa vaqtda aynan sink elementi yetarli emasligidan bizaga axborot beradi. Va shuningdek, erkaklarimizda bugungi kunda
disgarmonal prostatopatiya juda ham ko'paygan, ayniqsa yoshargan desam ham adashmayman. Ayni ozuqasida sink elementi yetarli bo'lmagani uchun bizlar sink elementini ozuqa orqali olamiz va suv tushni har kunga kerak elementni ishlatib bo'lgandan keyin yana ozuqa orqali har kuni iste'mol qilishimizga to'g'ri keladi. Va shuningdek sink elementi insulin ishlab chiqarishda ham juda ham katta rol o'ynaydi. Shuning uchun bugungi kunda qandli diabet bilan kasallanayotgan insonlarning organizmida sink elementi yetarli emasligining oqibatda insulin ishlab chiqarish kamayganligi ham ahamiyatga muhim rol o'ynaydi, chunki qandli diabet ham juda ham ko'p. Shuningdek, bugungi kunda somatotropin gormoni, ya'ni bo'y o'stiruvchi gormon, ya'ni bolalarda masalan, ko'pchilikda bo'layotgan muammo bo'y o'sishida rosa harakat qiladi, har xil jismoniy shug'ullanadi, lekin ratsionida sink elementi bo'ladigan bo'lsa, ayni somatotropin gormonini ishlab chiqarishga yordam beradi. Shuningdek, sink bu organizmda antibakterial xususiyatga, yana detoksikatsiya xususiyatga, ya'ni tanadagi toksinlar, hattoki og'ir metallar bizga ziyon beradigan radionukleidlar, bugungi kunda magnitni har xil bizani ziyon qilayotgan, ichki ekologimizni buzayotgan holatdan qutqarish uchun tanani toksinlardan tozalab turish xususiyatiga ham ega. Juda yaxshi, Baxtinisa opa, mana shu ruhni biz qanday mahsulotlardan olishimiz mumkin? Albatta, bugungi kunda ruhning eng ko'p oziq-ovqat bu dengiz oziq-ovqat mahsulotlarida hisoblanadi. Lekin biz dengiz oziq-ovqatlardan uzoqda bo'lganimiz uchun, lekin buning oson yo'li bor. Ayni kunda juda ham bizani qadimdan ota-bobolarimiz iste'mol qilib kelgan oddiygina mana shu oshqovoqning danagida sinkga boy bo'ladi. Faqat uni qovurilgan holatda yeydigan bo'lsangiz, unda bu elementlar kamayib ketadi. Mikro makro elementlar hammasi mana shu qovoqning urug'ida juda ham ko'p, lekin biz buni har kuni iste'mol qilishni odat qilmaganmiz albatta. Buni har kuni iste'mol qilgan taqdirimizda ham 20-30%gina kiradi. Shuning uchun bugungi kunda biologik aktiv qo'shimcha sifatida sink iste'mol qilishga majburmiz. Masalan, yong'oqda ham bor, shuningdek mana shu sedana yog'ida ham bor masalan, lekin ularni ayni organizmga suv tushni normasini olish uchun biologik aktiv qo'shimcha sifatida iste'mol qilishimiz kerak bo'ladi, lekin uni kalsiy bilan birga iste'mol qilishimiz to'g'ri bo'lmaydi. Masalan, kalsiy osteoporoz, mana ayollarimizda ko'p hozirgi kunda osteoporozni to'g'irlash uchun kalsiy iste'mol qilamiz, lekin sink ham kerak. Ayni osteoporozni yaxshilash uchun. Lekin biz sinkni alohida masalan ertalab iste'mol qilsak, kalsiyni abitdagi tanovul qilishimiz mumkin. Shuning uchun bularni biologik aktiv oziqa sifatida qo'shimcha iste'mol qilganda mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak va sinkni iste'mol qilayotganda choy bilan, kofe bilan iste'mol qilmaslik kerak. Chunki tanin buni ichakdan so'rilishini to'xtatib qo'yadi. Yoki bo'lmasa oshqozon ichigida qanaqadir kasalliklar bo'lsa, ruhni ham so'rilishi juda yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun oshqozon ichak kasalliklari bor insonlarga ham ichaklaridagi shlaklarni, toksinlarni tozalab, keyin sinkni iste'mol qilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Baxtiniz bor, bugungi kunda mana shu koronavirusdan himoyalanish borasida ham aynan mana shu ruh elementini ta'siri haqida ko'p aytildi. Demak, bu viruslardan ham himoya qilinar ekan. Himoya qilishini sababi bu organizmda immunni sistemamizni ham aktivlashtirib bera oladi. Stimulyatsiya qila oladi va antibakterial xususiyatga ega organizmda. Misol, bugun virusning oqibati emas, aynan surunkali kasalliklarning stafilokok, streptokok, ba'zi yana boshqa bakteriya parazitlarning tanamizda surunkali kasalliklar qilganini virus xuruj berdiryapti. Ichimizda o'zi surunkali kasallik bor va virus oqibatida biz uni xurujini ko'ryapmiz. Ana shunday holatda tezroq chiqib ketish uchun antibakterial sifatda ham tabiiy, ham beziyon, hamda immunni sistemaga aktivlashtirishga yordam bergani uchun organizmga hamda mana shu gormonal fon ayniqsa bizani masalan organizmimizni tetik ushlab turadigan gormonlar hisoblanadi. Ayniqsa erkaklarimizda mana shu dunyoga tanilgan
tibbiyot jurnali Men's Health degan jurnalda yozishi ayni erkaklar uchun oziqa mana shu ruh hisoblanadi va mana shu hattoki prostatopatiya va adenomani oldini olish uchun ham ayni erkaklarni oziqasi deb hisoblanadi. Juda yaxshi, Baxtinisaba, har galgidek sizdan kerakli, muhim va foydali tavsiyalarni olyapmiz. Ana endi biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Azizlar, tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi. Biz davom etamiz. Va albatta foydali tavsiyalarni berishda ham davom etamiz. Bugun Oydin hayot live dasturi oshxonasiga dietolog Mavjuda Zohidova egalik qilyaptilar. Mavjudaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mavjuda xon, xush kelibsiz studiyamizga. Qadrli muxlislar, biz dasturimiz avvalda aytib o'tganimizdek, bugun Mavjuda xon bizga bodom sutining tayyorlash jarayonini ko'rsatib o'tadilar va to'g'risini aytsam, bodom suti ichmaganman Barno opa men va birinchi marta eshitdim bodom suti haqida. Mavjuda xon, bu qanday tayyorlanadi? Hammamiz bilamizki, yoshlikdan biz faqatgina hayvon sutidan foydalanishni odatlanganmiz. Lekin iste'molchilarning ko'pi hayvon sutini iste'mol qila olmaydi. Ya'ni organizm laktozani qabul qilmaydi. Shuning uchun hozir hayvon sutiga analoglar, ya'ni analog sutlar, sutli mahsulotlar taklif etilyapti. Bodom, ya'ni yong'oqlardan tayyorlangan sutli mahsulotlar va suli yormasdan ham sutli mahsulotlar tayyorlanib kelyapti i bemalol ratsionga kirgizilyapti. Va keling, Mavjudaxon, shu o'rinda bodom sutining ahamiyati salomatligimizga ta'siri haqida avval to'xtalib o'tsangiz. Bodom suti juda ham foydali inson organizmiga. Buni tarkibida vitaminlarga boy, mikro makroelementlarga boy, vitaminlardan kaliy, kalsiy, fosfor, temir, rux, aytib o'tganimizdek juda ham boy bo'lgan mahsulot bo'ladi. Kalsiyni bilamiz, suyaklarimizni mustahkamlashiga, tirnoqlar, tishlarni mustahkam bo'lishiga yordam beradi. Magniyni esa yurak tizimiga juda ham yaxshi foyda ko'rsatadi. Shuning uchun bu sutda yana A, B, D, E vitaminlarga boy bo'lgan, A bilamiz ko'zimizni ko'rishini ravon qiladi. E vitamini yoshartirish xususiyatiga ega, terlarimizni yaxshi bo'lishiga, ya'ni tashqidan kelayotgan radikallarni oldini olishga yordam beradi. Va yana aytib o'tsam, juda ham ko'p foydali xususiyatlari bor, ya'ni aynan o'sha hayvon sutidan ko'ra bu bodomdan tayyorlangan sut mahsuloti tanadagi tanaga xolesterin bermaydi, ya'ni va ozdirish xususiyatiga ega. Ya'ni aynan vazndan xalos bo'laman degan ayollarimiz, erkaklarga foydali, chunki tarkibida kaloriyasi juda ham past, 1 stakan 100 gram sutli mahsulotga 60-65 kaloriyaga ega bo'lgan. Juda yaxshi. Endi to'g'risini aytsam, meni jarayon qiziqtiryapti. Xo'sh, bodom suti qanday tayyorlanadi? Shu jarayonda tomoshabinlarimiz ham menimcha kutib turishgan bo'lsa kerak. Mana shu tanishtirib o'tsangiz, qancha bodom kerak bunga, miqdori qancha bo'lishi kerak? Buning uchun 150 gram yaxshi pishgan bodom bo'lishi kerak. Agarda xomroq bodom bo'lsa, bu disbakteriyozga olib keladi va atrovleniyaga olib kelishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun yaxshi pishgan bodomni, 150 gram bodomni kechdan ivitib qo'yamiz. Bir kun avval, kechqurun 12 soatga ivitib qo'yamiz. Ertalab, keyin 12 soat o'tgandan keyin po'stlog'idan tozalab, buni mana shu holatga keltiramiz. Va 150 gram bodomimizni blenderga solamiz. Yaxshi. 150 gram bodom 500 ml suv qo'shamiz. Yarim litr shunda. 500 ml suv qo'shamiz. Va 12 soat davomida suvga to'yingan bodomlarimiz shib ham yumshoq holatga kelgan. Ko'rsatuvlarni kuzatib borganimda, oldingi ko'rsatuvlarda albatta bu haqda gapirilib o'tilgan. Yong'oqlarni kechdan ivitib iste'mol qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu endi aktivlashtirilgan yong'oqlar deb nomlagan edik. Albatta. Bu ham o'ziga xos aktivlashtirilgan bodom. Albatta. Jarayon boshlandi. Qadrli muxlislar, diqqat bilan tomosha qilib turasiz va albatta uyda tayyorlab ko'rasiz degan umiddamiz.
va mavjuda shu o'rinda kimlardadir savol paydo bo'lishi mumkin. Nima uchun bodomni o'zini iste'mol qilib qo'ymasdan uni albatta sutga aylantirib sut holatida. Sut holatida afzalligi haqida. Buni o'zi har birta mahsulotning me'yori bor. Yong'oq sifatida iste'mol qilsangiz, bu o'simlik yog'iga boy bo'lgan, vitaminlarga boy bo'lgan va oqsilga boy bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Sutli mahsulot tayyorlanganingizda bemalol butqalarga, qahvalarga, desertlar tayyorlashingiz mumkin bo'ladi. Lekin aynan o'sib kelayotgan farzandlarimizga tavsiya etilmaydi. Chunki buni tarkibidagi kalsiy miqdori kamligi uchun o'sishni sekinlashtiradi. Demak, yoshi katta insonlar iste'mol qilish kerak, to'g'rimi? Bemalol vazningiz, bo'yingiz me'yoriga kelganda iste'mol qilishingiz mumkin bo'ladi, lekin baribir har birta mahsulotni me'yori bor. Albatta har yong'oqni o'zini ham, sutini ham va umuman hayvon sutini ham hamma narsada me'yorini bilish kerak va mutaxassisning tavsiyasisiz iste'mol qilib bo'lmaydi. Chunki me'yordan ortig'i qalqon osmon bezimizga zarar yetkazib qo'yishi mumkin va tanadagi kerakli vitaminlarni pasaytirib, o'rnini me'yorini tushirib qo'yishi mumkin. Kelishuv o'rinda mavjud ham me'yor haqida ham umumiy bo'lsa ham ma'lumot bersangiz, demak, sog'lom o'zini salomatligini uzoq vaqt o'sha ta'minlash maqsadida bir sutkada qancha miqdorda iste'mol qilishimiz mumkin va qanday holatlarda bodom sutini iste'mol qilish tavsiya etilmaydi? Sutni bir stakan kunlik me'yor. Bu bir stakan kunlik me'yor hisoblanadi. Mana ko'rsangiz. Demak, sog'lom, hech qanday bir muammolari yo'q, o'z salomatligi haqida qayg'uradigan odamlar uchun bir sutkada bir stakan bodom suti me'yor hisoblanadi. Albatta. Yaxshi. Mana bu turpini ham foydali xususiyati juda ham katta, chunki buni bolajonlarimizga pechenyelarga, desertlarga tayyorlab bersa va quritib buni unli mahsulotlarga unga qo'shsa ham juda ham foydali bo'ladi. Tushunarli. Yaxshi. Va mavjudaxon, mana shu sutni 24 soatda bir stakanda iste'mol qilish me'yori qanday bo'ladi? Doimiy ravishda to'xtovsiz iste'mol qilishimiz mumkinmi yoki biz qandaydir bir tanaffus kunlik me'yor baribir siz har kuni bodom sutini tayyorlamaysiz-ku. Shuning uchun kunlik me'yor o'zi bir stakan bo'ladi. Keyin buni yana foydali xususiyatiki va o'zini saqlab qolish sutli mahsulotlar tez ayniydi. Bodom sutini bemalol o'zingiz bilan ishga olib ketsangiz ham bo'ladi, qahvaga qo'shib. Bu va bu borada bu buni to'g'ri saqlashni ham o'rgatib o'tsangiz yaxshi bo'lardi mavjudaqa. Tayyorlangandan keyin muzlatkichda, ya'ni 2-3 kungacha saqlash mumkin. Va biz bilamiz, bu unday sutlarni har holda ertalabki nonushtaga iste'mol qilingan ma'qul yoki kunning istagan paytida ham iste'mol qilish bemalol kunning istagan paytida. Yaxshi, mana bodom suti tayyor bo'ldi. Hayajonli daqiqalar. Menda premyera bo'ladi. Barno opa, sizda bilmadimmi? Birinchi marta iste'mol qilishim. Yo'q, men buni tatib ko'rganman, lekin sizga tavsiya qilaman. Oxinjon, o'ylamayki, siz juda ham yoqtirib qolasiz bu mahsulotni. Xo'sh. Va Barno opa, o'zingiz boshlab berasizmi? Tomoshabinlarga tavsiya qilishlik uchun avvalo o'zimiz iste'mol qilib ko'rishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Bodom sutining yoqimliligini meni qanday iste'mol qilayotganimni ham bilsangiz bo'ladi. Oxinjon, sizga qalay? Juda zo'r, haqiqatda sutning ta'mi kelar ekan va bodomdan tayyorlagandagi bodomni o'zini ham yaxshigina ta'mi sezilyapti. Va o'tgan safar o'sha aktivlashtirilgan yong'oqlar haqida gap ketganda ham esingizda bo'lsa, birinchi taassurotimiz o'sha bodomni yangi pishgan paytida, hali po'stlog'i qurib, danaklari qotib ulgurmagan paytidagi biz endi bolaligimizda sutini ichamiz, o'rik danagini masalan, bodom mevasini ham yangi paytlarida o'sha suti hali qotmasdan ichgan paytimizda haqiqatdan ham sut deb yuritar edik. Va hozir bir narsani o'ylab qoldim, o'sha bodomni agar keksa yoshdagi onaxonlarimiz, otajonlarimiz iste'mol qilisha olmasa, o'sha qattiq holatdagi mana shunday sut shakliga keltirib agar beradigan bo'lsa, ular ham mamnun bo'lishadi va xuddi bodom yeganday his qilib va foydasini ham o'zida menimcha his qilishadi. Hamda bodom bizning mamlakatimizda bu bir noyob
maqsad emas, balkim bemalol mamlakatimiz respublika bo'ylab o'sib yetishtiriladigan yong'oqlar turiga kiradi va bodomdan juda ham foydali taomlar tayyorlasa ham bo'ladi va keyin ko'rsatuvlarda xudo xohlasa keshu Demak, bodomga o'xshash yana boshqa mahsulotlardan ham mana shunday sut mahsulotlarini tayyorlasa bo'ladi. Albatta. Demak, keyingi sulu yormasidan ham juda ham mazali sut tayyorlasa bo'ladi. Yong'oqdan? Yong'oqdan tayyorlasa bo'ladi. Albatta, keshi yong'og'idan ham tayyorlasa bo'ladi, lekin baribir hamma narsada aytib o'tganimdek me'yor bo'lish kerak. Allergik insonlarda ham, allergiyasi bor insonlar ham tavsiya etiladi. Ko'rib turganimizdek, dietologiya sohasida ham yangiliklar juda ham ko'p va o'sha tabiiy ne'matlarning biz bilmagan qirralarini ochish yo'lida ham izlanishda dietologlar ham yil sayin dietologiya rivojlanib ketadi va kundan kunga yangi ochilishlarni o'zimiz ham qiziqib o'rganib boryapmiz. Juda ham yaxshi va men juda ham o'ylaymizki, siz bilan davom etadigan hamkorligimiz bizning muxlislarimizga ham ana shu yangiliklardan boxabar bo'lish imkoniyatini beradi. Bugungi ishtirokingiz uchun va mazali, totli bodom suti uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Albatta. Va dasturimiz yakunida Oydin hayotlar dasturi muxlislariga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. O'zingizni asrang. Siz o'zingizni dunyodagi eng yagona va eng chiroyli endi bu ayollarga ko'proq men ayollar bilan ishlaganim uchun ko'proq ayollarga tavsiya qilaman. Sog'lom ovqatlaning va sog'lom bo'ling. Juda yaxshi. Rahmat, salomat bo'ling. Bodom suti uchun alohida rahmat sizga va qadrli muxlislar, ko'rgan bo'lsangiz, jarayon bilan tanishgan bo'lsangiz, albatta sizga tavsiya qilamiz. Bodom sutini tayyorlab ichib ko'ring va salomatligingizga ta'siri seziladi. Va eng qizig'i bu bodom sutini tayyorlash uchun ortiqcha hech qanday xarajat ham, harakat ham talab etilmaydi. Hafsala bo'lsa bo'lgan. Va yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Oydin Hayot TV Telegram kanaliga a'zo bo'lgan bo'lsangiz yoki bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'ling va har kungi dasturlarimizda ma'lumotlarimiz joylashtirib boriladi va bugungi mana shu bodom sutini tayyorlash jarayonini ham mana shu Oydin Hayot TV Telegram kanalimizdan bemalol tomosha qilib, qaytadan o'rganib olishingiz mumkin. Qadrli muxlislar, hozir dasturimizda qisqa tanaffus, biz unga davr bodom sutini iste'mol qila olamiz, keyin yana suhbatda davom etamiz. Juda rahmat. Rahmat. Azizlar, O'zbekiston teleradio kanalida Oydin Hayot Live dasturi davom etadi. Inson o'z tilida so'zlashi, undan keng foydalana olishi katta baxt. Til millat ko'zgusi, xalq saodati bo'lishi uchun u to'laqonli amalda bo'lishi kerak. To'g'ri aytasiz, Barno opa, biz ham mana shunday baxtli xalqlardanmiz, chunki bizning ham o'z ona tilimiz va mana shu tilimizning tarixi bor. Biz o'z ona tilimizda so'zlashib, g'urur va huzur his qilamiz, lekin bu borada ham qilinishi kerak bo'lgan va yechimini kutayotgan o'ziga yarasha muammolar bor. To'g'ri aytasiz, o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan sana tobora yaqinlashar ekan, bu haqida fikrlashishni, tahlil va takliflarimiz bilan o'rtoqlashishni ehtiyoj deb bildik. Ayni shu mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universiteti professori, filologiya fanlari doktori Zulxumor Xolmonovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum Zulxumor opa. Studiyamizga xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Zulxumor opa, bugun ona tilimizning mavqeini oshirish, uning sofligini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlardan shaxsan o'zingizni mutaxassis sifatida ko'nglingiz to'layaptimi? Albatta. Avvalo men mana shu ona tiliga munosabat, o'zbek tiliga munosabat masalasini radio televideniya xodimlarining yondashuvidan boshlamoqchiman. Chunki deyarli o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgandan keyin ma'lum bir davrda ko'proq o'zbek tili masalasi, o'zbek tilidagi tadqiqotlar, ona tilini o'rganish muammolari oktyabr oyida, nari borsa oktyabr oyida. Aniqrog'i 19-21 oktyabrda tilga olinardi. Mana bizning bir yutuqlarimizdan biri sifatida e'tirof ham etishim mumkin, millatning yutug'i sifatida radio, televideniya, matbuot til masalasiga yil davomida e'tibor beryapti. Mutaxassislarni jalb qilishyapti. Mutaxassis bo'lmagan shaxslarning, soha xodimlarining aynan tilga munosabati borasidagi ko'rsatuvlarni biz muntazam kuzatib boryapmiz. Bu kishining dilini quvonchga to'ldiradi. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan sanadan keyin
tilga olishimiz kerak bo'lgan muhim bir ma'muriy siyosiy ahamiyatga ega bo'lgan ikkita jihat haqida aytib o'tmoqchiman. Bulardan biri o'tgan yili 2019-yil 21-oktyabrda O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan o'zbek tilining davlat tili sifatidagi nufuzi va mavqeini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari hamda mana shu farmonning mazmunidan kelib chiqqan holda davlat tiliga amal qilmaslikning ma'muriy javobgarlik kodeksiga kiritilishi, aynan shu moddaga o'zgartirish kiritilishi, davlat tilining tatbiqini ma'muriy javobgarlik negizida amalga oshirishga e'tibor qilingan chora-tadbirlarni muhim bosqich deb hisoblayman. Chunki farmonda o'zbek tilining mavqeini oshirish masalalari o'rtaga tashlandi. O'zbek tilining dunyoga yuz tutishi, aynan axborot uslubini shakllantirish, o'zbek tilida ma'lumotlar bazasini yuzaga keltirish va o'zbek tilini o'qitish metodikasini tubdan yangilash masalalari ko'rib chiqildiki, bu bugungi kunda mutaxassislarning yo'lini yo'l xaritasini o'ziga xos tarzda shakllantiruvchi muhim omil sifatida qaralmoqda. Davlat tiliga munosabat masalasidagi aynan ma'muriy javobgarlikning xalqimizni, soha vakillarini, xususan tadbirkorlarni hushyor torttirganini ham ko'ramiz. Bugun tilga munosabat masalasida biz bir qadam olg'a tashladik desak bo'ladi. Albatta, galdagi vazifalarimiz bor, lekin yutuqlarni ham e'tirof etishimiz kerak. Davlat tilining amalga oshirilishi, tatbiqi borasida adabiyotlarning yuzaga keltirilishi, takomillashtirilishi, xususan o'zbek tilining izohli lug'ati qayta nashr etildi. Mana keyingi yillarda, mana shu bu yil amalga oshirildi. Va davlat tilida ish yuritishni ta'minlovchi me'yoriy hujjatlar, shuning barobarida o'quv qo'llanmalarining yuzaga kelishi yutuqlarimizdan biri sifatida e'tirof etiladi. To'g'ri. Va yana bir jihat, mana shu farmon asosida o'zbek tilini rivojlantirish departamenti tashkil topdi va departament tilga munosabat masalasini bevosita nazorat qilib boryapti. Departament qoshidagi atamalar komissiyasi esa o'zbek tilining o'z tili hisobiga, o'z qatlam hisobiga boyishini ta'minlaydigan asosiy uyushma sifatida faoliyat olib boryapti. Juda yaxshi, Zulfiqor opa. Ana endi tilimizni targ'ib qilish borasida yutuqlarni sanab o'tdingiz. Albatta, bu e'tirofga loyiq. Ana endi mana shu tilimizni targ'ib qilish borasida kamchiliklarni nimalarda ko'ryapsiz hozirgi kunda? Albatta, yutuqlarimiz e'tirof etgulik. Lekin yutuqlarni e'tirof etish bilan ish bitmaydi. Cheklangan tomonlarimiz, kamchiliklarimiz ham bor. Kamchiliklarimizdan biri hali bizda, umuman xalqimizda milliy tilga munosabat, ona tiliga e'tibor masalasi to'la shakllanib ulgurgani yo'q. Mana kuni kecha suhbatdoshim murojaat qilib gapiryapti. Sizlarni bayramingizlar qachon? Qachonki bizning suhbatdoshimiz bizning bayramimiz qachon desagina, til nafaqat mutaxassislarning yoki soha vakillarining, balki til butun millatning bayrami ekanligi, shu tilga e'tibor qaratilgan sana butun millat tomonidan nishonlansa arzigulik ekanligini har bir O'zbekiston fuqarosi anglasagina biz ancha yutuqlarga erishgan bo'lar edik. Yana bir masala. Biz xorij tajribasidan o'rganyapmiz. To'g'ri, xorij tajribasi ayniqsa o'zbek tilini o'qitish metodikasini takomillashtirishda muhim omil sifatida hozir ko'pgina qo'llanmalarni, dasturlarni takomillashtirishga xizmat qilyapti. Biz bu jihatdan yana bir narsani ham ta'kidlashimiz kerak. Milliy pedagogika, milliy yondashuvni ham albatta e'tiborga olishimiz kerak. Demak, milliy metodikani takomillashtirishda milliy metodika negizida xorijning eng sara yutuqlaridan foydalangan holda ish tutsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu o'rinda bir film qahramonining gaplari esimga tushadi. Daraxt shoxlari shamolda tebranar ekan, sen uni yiqilib ketadi deb o'ylaysan. Lekin daraxtning mustahkam ildizlari uni yiqilishga qo'ymaydi deydi. Demak, bizning tilimiz, milliy yondashuvimiz, umuman voqea hodisani milliy qadriyatlarimiz asosida talqin qilishimiz
ildizimiz hisoblanar ekan. Har bir sohada albatta ildizimizdan uzoqlashmasligimiz kerak ekan. Joylardagi xatolar hali ham ko'zga tashlanyapti. Buni bartaraf etish uchun hammamiz faol bo'lishimiz kerak. Yoki nomlarning qo'yilishida yutuq sifatida e'tirof etdik, o'zbekcha so'zlarni qidirib qolgan tadbirkorlarni ko'rib quvonamiz. Lekin hali hanuz tushunarsiz holda fuqarolarimizga, xalqimizga tushunarsiz holda turgan inglizcha, ruscha so'zlarni kuzatyapmiz-da baribir. Mana shu so'zlarning ham o'z navbatida bizga tanish bo'lgan xalqimizga yaxshi tanish bo'lgan o'zlashmalar hisobiga, masalan, arabcha, fors tojikcha bo'lsa ham, chunki ular o'zimizning so'zimizga aylanib bo'ldi. Ularning ma'nosidagi o'zgarishlarni o'zimiz taraqqiyot davomida shakllantirdik. Demak, arabcha so'zlar yoki forscha so'zlar, fors tojikcha so'zlarning ba'zi birlari boshqalar nazdida mutaxassislar ajratmasa, xalq uni o'zining ne'mati, merosi deb biladi. Ana shunday so'zlarni va qolaversa, bizning ma'naviyatimiz, ajdodlarimiz merosi qatida yotgan, shivalarimizda saqlanib kelayotgan turkiy so'zlarni qo'llash hisobiga amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Yaxshi. Tushunarli. Do'xmor opa, bu boradagi olib borilayotgan tadqiqotlar, ilmiy izlanishlar haqida nima deya olasiz? Ularning darajasi, ularning o'ziga xos o'sha rivojlanish xususida sizning fikringiz? Albatta. O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni qabul qilingandan keyin tadqiqotlarning yo'nalishi ham jiddiy ravishda o'zgardi. Birinchi navbatda sohalardagi terminlar masalasini tahlil qilishga qaratilgan tadqiqotlar yuzaga kelyapti va ularning amaliy natijasi sifatida soha terminlarini izohlovchi lug'atlar. Ana shu soha terminlarini izohlashda yondashuv, o'zlashgan, ommalashgan terminlarni qoldirish, agar tilimizda muqobili bo'lsa, ana shu so'zlarni o'zbekcha so'zlar bilan almashtirish, ana shu muqobillar bilan almashtirib boyitish negizida bir yondashuvlar amalga oshirilyapti. Bizni xursand qiladigan jihati yangi yo'nalishlardagi tadqiqotlar yuzaga kelyapti. Xususan o'zbek tilining kompyuter uslubini yaratish borasida. O'zbek tilining kompyuter lingvistikasi. Kompyuter lingvistikasi degan soha shunday sohaki, lingvistik masalalarini, til masalalarini aynan informatika, kompyuter yordamida hal qilishni maqsad qiladi. Va har bir millatning kompyuter lingvistikasi sohasi o'ziniki bo'ladi. Chunki shu tilning imkoniyatlarini yuzaga chiqarishga xizmat qiladi. Kompyuter lingvistikasidagi tadqiqotlar, mashina tarjimasiga doir tadqiqotlar amalga oshirildi. Avtomatik tahrir dasturlarini yaratish bo'yicha izlanishlar amalga oshirilib, hozir tarmoqlarda bularning ayrimlaridan tor doirada bo'lsa ham foydalanishga harakat qilishyapti. Chunki matnlarni tuzatib beradigan dasturlarning yaratilishi hozir biz joylarda kuzatayotgan xatolarning kamayishiga sabab bo'ladi va bartaraf etishga inson mutaxassisga yaqindan yordam beradi. Yana bir quvonchli jihati, o'zbek tilining milliy korpusiga, korpusini shakllantirishga bo'lgan qadam tashlanyapti. Milliy korpus kompyuterda o'zbek tilidagi so'zlar ma'lumoti, o'zbek tilining borligini namoyon etadigan baza shakllantirish. Dunyo tillariga murojaat qiladigan bo'lsak, ingliz tilida, rus tilida, hattoki turkiy tillarimizda, qardosh turkiy tillarimizda bir qator yaxshi ishlar amalga oshirilgan. Ta'lim jarayonida ham korpuslardan foydalanish yo'lga qo'yilgan. Masalan, tatar tilining tugan til korpusi aynan tatar tili xususiyatlarini o'quvchilarga singdirishga xizmat qiladi. Bizda ham shunday korpuslar shakllantirishga qaratilgan tadqiqotlar, loyihalar amalga oshirilyapti. Har bir sohaning terminologiyasini ishlab chiqishga qaratilgan loyihalarning yo'lga qo'yilgani, ularning mutaxassislarga bo'lib berilgani ham keyingi yillardagi yutuqlarimizni ta'minlovchi asosiy omillardan biri hisoblanadi. Zulfiya opa, tilning ijtimoiy vazifasini qanday izohlaysiz? Tilning ijtimoiy vazifasi deganda biz xayolimizda birdaniga bir jihati jonlanadi. Muloqot vazifasini bajaradi deymiz. Lekin e'tibor qilib qaratadigan, e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, tilning vazifasi ilmiy adabiyotlarda sanaladigan o'sha 3 ta vazifasi: muloqotni ta'minlash vazifasi,
سی تاثر وظیفه یعنی سیاد نفودلش وظیفه بو بدی ادبیات پندنده کوزگه تشلنده و اوچونچو بر جهت توپلش وظیفه منشو توپلش وظیفه ارقلی سوزلرمز اوزنین برده بر نیچه جهتلرنه توپلب گلیبتی که بولارنه تدقیق کلش سیمانتیک یونالشتگی تدقیقاتلرنه هم آلو بارش اوزبیک دلنین ماهیتنی یاردش که قراتلگن izlanishlar ekanligini ham shu o'rinda ta'kidlaymiz. Mana birgina misol. Men ko'p bora shu misolni keltiraman. Tinglovchilarga, talabalarga kapalagi uchdi degan ibora qanday ma'noni anglatadi? 99% deyarli ba'zi auditoriyalarda 100% tinglovchi aynan nega kapalak keltirilgan desa, kapalak chiroyli bo'lgani uchun, kapalak qisqa umr ko'rgani uchun aynan kapalak tilga olingan deydi. Va ma'nosi qo'rqitish tushunchasini ifodalanishganini aytishadi. Keyin yana bir jihatki, kapalakning go'zalligi ana shu tilimizning go'zalligini ifodalash uchun ham muvofiq kelgani uchun ham shuni qo'llashadi deydi. Vaholanki kapalagi uchib ketdi iborasi bizning qadriyatlarimizni to'plab saqlab kelgan ibora. Ya'niki xalqning qarashlarida jon tanadan kapalak ko'rinishda chiqadi degan. Biologiyada arvoh kapalak turib. Shunday qarashni ifodalaydigan mana shu ibora. Demakki, iboralarimiz, so'zlarimiz o'zining bag'rida xalqona munosabatlarni, qadriyatlarni aks ettiryapti. Yoki e'tibor bering. Mana qarindosh deymiz. So'z semantikasida shunday o'zgarishlar bo'ladiki, bu insonning aralashuvisiz tilning ichki qonunlari asosida sodir bo'ladi. Qarindosh hozirgi kunda bizga yaqin bo'lgan aka, ukada, yo'ning farzandi yoki undan yiroqroq bo'lgan yaqinlarni tushunamiz. Vaholanki qarindosh insonning tug'ishgani, akasi yoki singlisi yoki ukasi bo'lishi mumkin ekan. Qarindosh degan so'zdan olingan. Mana shu so'zning ma'nosini bilishimiz uchun ham biz xalqimizning munosabati, demak, o'sha qorindan talashib tushgan degan qadriyati yotganligini va tilning to'plash vazifasi shunda namoyon bo'layotganligini ko'ramiz. Bundan tashqari, tilning boshqa vazifalari ham bor. Til ko'ngillarni yaqinlashtiruvchi vazifa bajaradi. Xalqda bir ko'rgan tanish, ikki ko'rgan bilish. Bir ko'rsangiz taniysiz shu odamni, muloqot qilmaysiz. Lekin ikkinchi marta muloqot qilib ko'rsangiz, bilasiz, ichki olamini bilasiz. Ba'zan sizning yaqin qo'shningiz, uzoqda yashaydigan yaqin qarindoshingizdan ham sizga qadrdon tuyuladi. Nima uchun? Siz ular bilan muloqot qilyapsiz. Mana shu muloqot ko'ngillarni ko'ngillarga bog'lash vazifasini bajaryapti. Kursdoshlar, sinfdoshlar nima uchun? Boshqalardagi yaqinlikni, boshqalarda o'xshamagan, boshqalarda uchramaydigan yaqinlikni his qilishadi. Mana shu til orqali. Tilning yana bir vazifasi bor. Til insonning ruhiyatiga ta'sir qilib, shifokorga davolovchi ta'sir ko'rsatadi. Ixtirochiga, ximik, fizikka yangi ixtirolariga yo'l ochadigan, tafakkurni rivojlantiradigan asosiy vositadir. Biz bugungi kunda tilning ana shu vazifalariga ham e'tibor berishimiz kerak, ahamiyat qaratishimiz kerak. Yaxshi. Savolimga deyarli javob berib ulgurdingiz, lekin yana bir qo'shimcha qilishingizni xohlagan bo'lardim. Aytingchi, Zulxumor opa, o'sha tilni meditsina, yuqorida siz tilga olgan psixoterapiya sohalarida va inson tafakkurini rivojlanishida ahamiyatlarini aynan mana shu sohalar rakursidan kelib chiqib biroz bizga oydinlashtirib bersangiz. Endi mana insonning nutqi tilshunoslikda ham talqin qilinadi, psixolingvistika sohasida ham talqin qilinadi va neyrolingvistika sohasida ham talqin qilinadi. Tilshunoslik tilning jamiyatdagi o'rni, vazifalari, dunyo tillari haqida ma'lumot beradi. Tilning paydo bo'lishi va hokazolar haqida bizga axborot beradi. Endi psixolingvistika aynan tilning shaxs omili bilan bog'liq jihatini, shaxs nutqi sifatida tahlil qiladi. Mana masalan aytadigan bo'lsam, insonning nutqi o'zining hissiyotini, kechinmalarini, ruhiyatini, saviyasini aks ettirib turadi. Ba'zan tinglovchilarga, talabalarga savol beramiz. U sizning shu savol bergan so'zingiz yoki misol bergan so'zingizda xayolida nima jonlanadi? So'rab ko'rasiz. Mana avtobus degan so'zni aytishim bilan xayolingizda nima jonlandi deyman. Javob berishadi. Avtobus. Birdan yashil rang jonlandi.
avtobus bittasi aytadi uyqu jonlandi. Bittasi aytadi kitob o'qish xayolimda jonlanyapti. Sababini so'rayman. Nimaga ekan? Yashil rang degan talaba aynan Toshkent shahrida yashaydi. Toshkent shahridagi avtobuslarning rangi yashil bo'lgani uchun birdaniga uning miyasida yashil rang jonlandi. Uyqu degan talaba uzoq yo'ldan keladi va avtobusda uxlab keladi. Doim uxlab keladi. Kitob o'qish degan javob bergan talabam esa avtobusda vaqtini u ham uzoq yo'ldan keladi, kitob o'qishga sarflaydi. Demakki, nutqimizda mana shu jihatlar aks etar ekan. Endi bundan tashqari, psixoterapiyada so'z orqali davolash bor. Mana bizda respublikamizda ham shunday uyushmalar, tibbiy uyushmalar faoliyat yuritayapti. O'z-o'ziga ishonch orttirib, uyg'otib tanasidagi kasalliklarni davolash. Ana 10 kun mashg'ulot o'tyapti yoki 1 oy davomidagi mashg'ulotda ana shu so'z orqali davolash kurslari olib borilayotganligini ko'ramiz. Demakki, biz faqat mana shu kurslarda emas, muloqot jarayonida ham yordam berishimiz kerak suhbatdoshimizga tilning ana shu shifobaxshlik tilning ruhiyatga ta'sir qilish vazifasidan unumli foydalanishimiz kerak. Xalqimiz maqollarida o'z aksini topgan bu. To'g'ri gap tuqqaningga yoqmas. Biz to'g'ri gapiryapmiz deymiz, keskin gapiramiz, hatto o'z farzandimiz bizga teskari munosabatda bo'ladi. Demak, uni boshqacha usul bilan, yotig'i bilan tushuntirish kerak ekan. Xalq bekorga shunday deb qo'ymagan ekan. Tilning xazina ekanligi hammamizga ayon. Lekin shu xazinani biz nimaga sarflaymiz, shunga e'tibor berishimiz kerak. Inson til orqali hayotda mavjudligidan, yaqinlari borligidan, umuman dunyoning borligidan mamnun holda yashasa, haqiqatda tanasidagi o'zgarishlarni o'zi ham his qilishi mumkin va til biz aytgan ana shu ezgu maqsadlarga xizmat qilishi tayin. Juda yaxshi Zulfiya opa, juda ham to'g'ri, yaxshi fikrlarni aytyapsiz. Ana endi mana shu o'zbek tilini targ'ib qilish va uni mavqeini yanada oshirish borasida siz faoliyat yuritayotgan Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Aynan o'zbek tili targ'iboti bo'yicha, o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha, o'zbek tilining mavqeini oshirish bo'yicha Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti markaz hisoblanadi. Bu universitetda mutaxassislar, shu sohaning yetuk vakillari jamlangan bo'lib, ularning amalga oshirilayotgan ishlari butun respublika ahliga, mutaxassislarga yaxshi ma'lum. Birinchi navbatda yangi yo'nalishlar bo'yicha qo'llanmalar yaratilyapti. Mana shu universitet vakillari tomonidan o'zbek tili metodikasining ishlangan xorij tajribasi asosida takomillashtirilgan qo'llanmalari yaratildi. Bu mutaxassislar tomonidan yangi tadqiqotlar olib borilyapti. Aynan kompyuter lingvistikasi masalasida yuqorida aytganim, milliy korpusni shakllantirish, takomillashtirish va shuning barobarida tilning to'plash vazifasini aks ettiruvchi lingvokulturologiyaga doir izlanishlar olib borilyapti. Bu olimlarning faoliyati radio televiziyada yoritib borilyapti. Mana yaqinda 19-chi oktyabrda o'zbek tilini targ'ib qilish bo'yicha, o'zbek tilini takomillashtirish bo'yicha xalqaro konferensiya rejalashtirilgan. Hozirgacha biz xorij mutaxassislaridan, respublikaning yetuk tilshunoslaridan maqolalarni qabul qildik va har bir izlanishda, har bir maqolada tilni rivojlantirishga bo'lgan sa'y harakatni ko'rib biz quvonyapmiz. Va ularning mana shu munosabatlarini Alisher Navoiy universiteti xodimlari, mutaxassislari bir yerga to'plab, jamlab taklif xulosalarini va kelgusi rejalarni belgilab olishga qaror qilishadi, harakat qilishadi. Juda yaxshi. Zulfiya opa, uni olganda keyingi yillarda yurtimizda jahon tillariga chet
tillarini targ'ib qilish va o'rgatish borasida keng qamrovli ishlar olib borilyapti va yoshlarimiz ham qiziqayapti, ingliz tili, rus tili, shunga o'xshash xitoy tillarini o'rganib harakat qilishyapti. Lekin men xohladim o'z ona tilini bir kamsitish yoki ikkinchi darajaga qo'yib qo'yish kerak degani emas bu. Bu borada yoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Sababi hozir bir narsani hayotiy misollarini aytib o'taman. O'sha ingliz tilini yoki boshqa tillarni yaxshi biladigan ko'pchilik ayrim deb aytib o'ta qolay, hammasi emas, ayrimlari u tillarni maqtashga o'tadida, lekin o'z ona tilingchi deganda bizni til sal nima boy til emas, u narsani tushuntirib bo'lmaydi yoki bu narsani tushuntirib bo'lmaydi degan bahonalar qilish. Aslida ona tili o'zbek tilimiz juda ham boy til, buni ota bobolarimiz ham aytib kelishgan. Shu borada yoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Bugungi yoshlarimiz uchun juda keng imkoniyatlar yaratilyapti. Ular shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, o'zbek millatini, o'zbek tilini dunyoga tanitishlarini xohlayman. Bu borada xorijiy tilni o'rganish masalasida yoshlarimiz o'ziga xos tarzda yondashishlarini istardim. Bir jurnalistimiz, mashhur jurnalist, olim televiziyadagi muloqotda shunday misol keltirdilar. Qaysidir viloyatga borganlarida shu viloyatning yoshlari yetuk ekanligini ko'rsatish maqsadida 5 ta talabani olib kelishgan. Talabalarning iqtidoridan mutaxassis hayratga tushyapti. 5 tagacha tilni biladigani bor. Rus tilini, turk tilini, arab tilini bilyapti, ingliz tilini bilyapti. Har bir tilda biyron so'zlayapti. Agar shu tilda muloqot qilsangiz, siz bilan bemalol muloqot qiladigan yoshlar ekan. Juda faxrlandim O'zbekistonning yoshlaridan. Lekin bu quvonchim uzoqqa bormadi. O'zbek tilida savol berib, o'zbek tilida o'zini tanishtirishini so'raganimda, o'zbek tilidagi nutqi ruscha so'zlar aralash juda bir xarob ahvolda edi. Nega bu yoshlar shuncha tilni bilyapti-yu, o'zbek tilini o'rganmayapti yoki o'zbek tilini faqatgina muloqot tili deb tushunyapti. O'zbek tilida ravon, talab darajasida so'zlay olmayapti degan savol tug'ildi deb aytdilar. Mana shu masala ham meni o'ylantiradi. Xorijiy tilni o'rganish bizga dunyoni tanitadi. Xorijiy tillardagi xalqning madaniyati shu til orqali kirib keladi. Biz boshqa tillarni o'rganish negizida shu tildagi madaniy munosabatlarni ham, shu tilning xususiyatlarini ham o'zlashtira boshlaymiz. Mana masalan, oddiygina bir misol keltiradigan bo'lsam, sabzi so'zini biz o'z qatlam so'zimiz bilan emas, balki bizga qadirdon bo'lgan forscha tojikcha so'z bilan sabza deb ifodalayapmiz. Sabza bu yashillik. Qizig'i shuki, sabzi hattoki qor tagida qolsa ham yaproqlari yashil bo'lib turgan ekan. Bizning xalqimiz, demak, uning rangiga, yashilligiga, doimiy yashilligiga e'tibor berib nom qo'yibdi. Ruscha so'z markov esa uning rangiga, o'sha qizilligiga asoslanib nom qo'ygan bo'lsa, inglizlar uning soyabon shaklidagi o'sha kerrit, ya'ni soyabon shaklida turishiga asoslanib nom qo'yilgan ekan. Bunday bilimlarni albatta xorijiy tilni o'rganish asosida hosil qiladi yoshlarimiz. Lekin xorijiy tilni o'rganish masalasi albatta kun tartibiga qo'yilganda, hozirgi kunda ham prezidentimiz farmonlarida, me'yoriy hujjatlarimizda ham asosiy e'tibor milliy tilni bilish va uning ustiga xorijiy tilni mukammal o'rganib, o'zbek xalqini, o'zbek tilini dunyoga tanitish maqsadi qo'yilgan. Hattoki mana asr boshlarida Behbudiy ham 2 emas, 4 til kerak dedi. Va birinchi navbatda turkiy til zarurligini aytadi. Bugungi kunda munosabatlarning har xilligini kuzatyapmiz. Xorijiy tilni o'rganishga ehtiyoj bor, lekin o'zbek tilini o'rganish shart emas deb qarovchi yoshlarimiz ham bor. Afsuski, bu noto'g'ri yondashuv ekanligini yoshlarimiz anglashlari kerak. Chunki xorijiy tilni o'rganish milliy til negizida bo'lmas ekan, biz ko'p narsaga erisha olmaymiz. Mana televiziyadagi suhbatlarimizdan bittasida psixolog aytayaptilar, chet tilini necha yoshdan o'rganish kerak? Chet tilini 10-12 yoshdan o'rgangan ma'qul. Mutaxassis aytayapti.
va ayrim xorij tajribasida ham kuzatadigan bo'lsak, mana Xitoylarda Xitoylik talabam, birinchi kursda o'qiydigan Xitoylik talabamga murojaat qilaman. Necha yoshdan xorijiy tilni o'rganasiz? 13 yoshdan deb javob beradi. Biz esa tezroq o'rgatish maqsadida va ota-onalarga tegishli 3 yoshidan, 4 yoshidan boshlayapmiz. Natijada nutqiy buzilishlar ko'zga tashlanyapti. Tovushlarni talaffuz qilishda, so'zni ifodalashda, qo'shib jumla tuzishda nutqiy nusxalarni kuzatyapmiz. Va eng achinarlisi, milliy til tafakkurni rivojlantirishga xizmat qiladi. Ona tili fikrni o'stiradi. Demak, ma'lum muddatgacha shu fikrni rivojlantirish omilidan foydalanib qolish kerak yoshlarimiz. Undagina mana ingliz tili o'qituvchisining e'tirofi. O'zining tilini qancha yaxshi bilsa, chet tilini shuncha tez o'rganadi va chet tilida shunchalik ravon so'zlaydi deydi. Biz mana ingliz tilida gapiryapti yoshlarimiz deymiz. Ularning hammasi ham to'g'ri talaffuz qilmayotganini ko'ramiz. Demakki, mutaxassislar fikriga e'tibor qaratishimiz kerak. Chet tilini, ona tilini, o'zbek tilini mukammal egallab, o'zbek tilida fikrlashni, o'zbek tilidagi tafakkurni yetarli darajada shakllantiribgina, undan keyin boshqa tilni o'zlashtirishga harakat qilishsa, bizning yoshlarimizdek yetuk yoshlar dunyoda bo'lmaydi. Chunki bu yoshlar Beruniylar avlodi, bu yoshlar Alisher Navoiylar avlodi, bu yoshlar bizning yetuk daholarimizning avlodlari hisoblanadi va ularga munosib bo'lmoqlari kerak. Rahmat, salomat bo'ling, to'g'ri aytasiz. Rahmat opa, aslida bu borada qiladigan ishlarimiz hali anchagina oldinda. O'ylaymizki, bu soha vakillari bilan nafaqat bayram oldi dasturlarimizda, balki yil davomida suhbatlarimiz davom etadi va ana shunday suhbatlar barobarida siz bilan yana uchrashish umidida bugungi ishtirokingiz uchun sizga minnatdorlik bildirib xayrlashamiz. Sizlarga ham rahmat. Ijodingizda omadlar yor bo'lishini tilayman. Salomat bo'ling. Rahmat. Banuqa marhamat. Va azizlar, bugungi suhbatimiz, so'nggi suhbatimizda shunday bir xulosa qilish mumkin. Til bu ona allasi bilan, dadajonimizning erkalashlari bilan, atrofdagi katta odamlarning biz go'dakligimiz paytida bizga yo'llagan barcha shirin va yoqimli so'zlari bilan bizning ongimizga, shuurimizga muhrlanadigan va biz tug'ilgan millatning asl bir o'ziga xosligini anglatuvchi ichimizdagi, qalbimizdagi jihatlarimizdan bittasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shunday ekan, avvalambor biz katta ota-onalar farzandlarimizga o'z ona tilini o'zini uyidek, o'zini onasidek, o'zini vatanidek sevish hissini ilk kunlardan boshlab payvandlab, parvarishlab borish mas'uliyati bizda ekanligini yaxshi anglashimiz kerak. Bolajonlarimiz esa chet tillarini o'rganish bu yaxshi albatta, lekin o'z ona tilida gapirishni bilmaslik uyat ekanligini ham o'rganib borishlarini biz ota-onalar va kattalar tarbiyachilar ta'kidlab tushuntirib borishimiz kerak ekanligini bugungi suhbatimiz yana bir bora eslatib o'tdi deb umid qilamiz. Qadrli muxlislar, bugungi bir soatlik vaqtimiz siz uchun unumli, foydali bo'ldi degan umiddamiz. Albatta, biz bergan tavsiyalarga va ma'lumotlarga o'zingiz rioya qiladigan bo'lsangiz, hayotingizda yana ham ko'p yaxshi o'zgarishlar bo'lishidan biz umidvormiz va bizning maqsadimiz ham shu. Qadrli muxlislar, bugungi bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ertaga ham Oydin hayot live dasturi o'z faoliyatini davom ettiradi. Keyingi didor qadar sizlar bilan xayrlashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling sizlar. Kuningiz xayrli o'tsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling.